Assalomu alaykum, yoshlar, yaxshimisizlar? Yana o'sha yog'lar mana tomirni ichida o'sib chiqayotgan yog'lar. Mana yana oldida ham tomirda, orqa devorida ham mana uzun ketgan yog'. Prolongirованный deydi, ko'rdingizmi? Mana uchigacha ketyapti. Uchidan yana ichkariga qarab ketyapti. To'liq yuqori arteriyasini qamrab olgan mana tomirni ichidagi shu нагар, налёт. Yog', shu yomon yog'lar shular. Mana qarang, qanaqa darajada tomirni ichini bekitib qo'yyapti, qoplab olyapti. Ha, ana shunaqa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu nasl omili, bular dadalarda ham xuddi shunaqa bo'lgan yog'. Stentlar qo'yilgan, insult bo'lingan. Nasl omili shunaqa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.